birodarlar shu domlaga hech ham muxlis bo'lmang, ixlos qo'ymang. Mumkin emas bu. Muxlis ani koptovda bo'ladi muxlis. O'zini o'zi yorib tashlaydi. Dinga muxlis bo'ladi. Alloh taborak va taolo diniga muxlis bo'lishga taklif etgan. Unaqa odam zotga ixlos qo'ymang. Odam zotga ixlos qo'ydirish shaytonning ishi. Qanaqa bo'ladi u? Birinchi ixlos qo'ydirib oladi. Yaxshidan ixlos qo'ydirib oladi. Hop, bizga ixlos qo'ydimi? Biz demak mishay. Bizni shaytonchadi. Bo'ldi, shu bilan dindan chiqib turibdi qolganlar. Bunaqa holatlar juda ko'p. Xalq ichida katta-katta ulamolar ixlosini qaytarish uchun muayyan ishlarni ham qilib yurgan, noto'g'ri ishlarni ham qilib ketgan. Hech unaqa ixlos noto'g'ri. Ota-onangizga ixlos qo'ying, o'shani duosiga ixlos qo'ying, halol yo'lga ixlos qo'ying. Ana shu bizning to'g'ri yo'limiz. Muxlisizman deydi o'zlariga. Gap qarzdor deb undan muxlis deb qo'ying. Sen ahmoq bo'lsang menda nima ayb?